bizani ustozimizga iloyim gulday ochilib yursinlar deb berdilar. Demak, azizlar kuzatishda davom eting. Bizani ham ustozimiz bor. Ularni tabriklashga qani telekranlardan uzoqlashmang. Tabriklashni maqsadi bildik. Bugun qalblari quvonchlarga to'lsin deya qo'rqat video studiya yigitimizni Elvarxon Karimovani ustozlari Nodira opa Yarbabayeva bo'ladilar. Xuddi mana shunday chiroyli kadrlari juda ham ko'p. Chunki bular qanaqa tarbiya berishdi, qanaqa mehr, muruvvat ko'rsatishdi, qanaqa ziyo tarqatishdi biladilar. Demak, azizlar, biz mana shunday ustozni yetishtirgan o'quvchilaridan bo'lganimiz uchun ham shunday ustoz bizaga dars berganlari uchun ham minnatdormiz, faxrlanamiz Nodira opamiz bilan. To'g'risi hech ham kutmadim. Katta rahmat. Avvalambor e'tibor uchun rahmat. Shunaqa e'tiborga loyiq bo'lganimdan xursandman. Yashaylik dunyoda shunchalar aziz. Ko'ngillar ko'zlarga ilinib qolsin. Har on, har soniya, hatto bir nafas dunyoda yo'q bo'lsak, bilinib qolsin. Hammani o'rni bo'lsin. Hayot yo'llarizda, umr yo'llarizda qanaqadir kichkina bo'lsa ham o'rni borligidan xursandman. Ishlaringizga omad, Nilufar, Logos hamda Furqat Foveska tashakkurlarimni aytaman. Hammalarga rahmat. To'g'risi, ularga kutmadim. Juda xursandman. Juda xursandman. Rahmat. Katta rahmat. Ta'zim qilaman. Rahmat. Lapajon bayramona kayfiyat, titi ruhiyat, mana shu tabassum umr bo'yi sizga davom etsin. Biz faxrlanamiz sizdek insonni, biz yetishtirgan kadrlarni ekanligimizdan. Mana mana shunday azizlar, ko'rdingizmi, bizga bergan tarbiyalarni mevasi mana shunaqa bo'ladi. Bizani ustozimiz Nodira opa Yarbabayevaga bir umr ta'zimdamiz. Bularga jon fido qilsak arziydi, chunki bular ham xuddi onamizdek bizga mehr ko'rsatganlar. Yana bir bor ularni ishlariga rivoj, fidoiy kasblarini egasi aziz ustozimizga uzoq umrlar tilaymiz azizlar. Bizdan uzoqlashmang. Rahmat. Sog' bo'ling. Har doim qalblaringiz quvonchlarga to'lsin ilohim. Thank you.
Tabriklaymiz. Nodira pul. Salgina arqa roqqa turib o'lmaydi.